Куда смена? Jaloliddin dastlab Qozog'istonga qarab gapirganmiz. Qayrat jamoasiga o'tdingiz, dastlab tur ishtirok etdingiz. U yerdagi moslashuv qanchalik bo'ldi Qayratdagi? Moslashuv uje ancha ko'nikib ketdim uje. Hamma bilan chiqishib, trenerda ko'rsatmalarini ham endi yaxshiroq tushunish boshladim. O'shaning uchun ham imkoniyat berish boshladilar deb o'ylayman. Endi bundan buyog'iga Xudo xolasa yanada yaxshi bo'lishiga umid qilaman. Qozog'iston futboli O'zbekiston futbolidan nimasidan farq qiladi? Farq legionerlar. Men uchun O'zbekistondan ko'ra Qozog' chempionatini o'sha Qayrat komandasidan boshqa yoqqa keyingi qadam tashlash osonroq. Ular UEFA Konferensiyalar Ligasida ham o'ynaydi. O'shaning uchun bu yoqdan Qozog'istonni avzolari ko'rdim. Bu yerda tayyorgarliklar qanday davom etdi? Tayyorgarlik yaxshi. Shu Osiyo chempionatidan oldingi oxirgi zborimiz. O'shaning uchun jiddiy va yaxshi trenovkalar qilib tayyorgarlik qilish maqsad qilganmiz. Uje keyingi zborimiz Osiyo chempionati bo'ladi. Ketdi. Ko'rasiz, dastlab Superliga mavzusi haqida 3-ta tur o'tkazildi. Superligada Olimpik jamoasining o'yini haqida. Endi Olimpik jamoasi Superligada Superligaga yana chiqib keldi. Superliga havosiga endi moslashayotgan jamoalardan bittasi. 3-ta tur o'tkazildi. 3-ta turda 2-ta necha o'ynadik. 1-ta mag'lubiyatga uchradik Qo'qonda. Endi Paxtakor bilan oxirgi uchrashuvimiz juda yaxshi bo'ldi. Yutishimiz mumkin edi. O'zimizni qilgan xatolarimiz, keyin ozgina tajriba yetishmasligi sababli o'yin necha bo'lib tugadi. Jamoada ko'plab gol urish vaziyatlari bo'lmoqda, lekin oqsamoqda. Siz aynan hujumchi chiziq vazifkili bo'lib turib, nimaga bunchalik bunaqa bo'ldi deb o'ylaysiz? Endi bunga sabab menimcha shu tajriba yetishmasligida. Shoshilib qo'yapsiz kerakli momentlarda. Shunga ozgina tajribamiz yetishmayapti. Mana 3 kundan beri O'zbekiston U23 terma jamoasi bilan mashg'ulotlar olib bormoqdasiz. Ertaga Xudo xolisi Emiratga uchib ketasizlar. Tayyorgarliklar qanday ketdi? Tayyorgarlik jarayonlari zo'r ketyapti. Hamma o'yinchilar, hamma yig'ildi. Bugun obshiy hamma bitta sassa bo'lib trenirovka qildik. Xudo xolasa Emiratga borib, yaxshi natijalar qo'lga kiritib qaytamiz.